Timirskilarni nima qilyapsan muchun kech kirganda? Aka, bu bilasanmi, qo'lingdagi narsani? Agar mana shu 1 kilo bilan qo'lga tushsam, bilasanmi, necha yil qamalishingni? To'xtat, ko'rsat uni, ey. Yo'q, buni ko'rsatmaymiz. Voy, vo, buni qara, archa bilan qo'yib yuboribsan-ku, muchun. Nima bu? Bu haqiqiy, bu unaqa deb odam qo'rqmang, bu mo'miyo. Mo'miyo. Bu haqiqiy tabiiy Altay mo'miyosi mana shu bo'ladi. Bizga yangi tashrif buyurdi, ya'ni o'zi keldi. Original, 100%. Klientlarimiz uchun 100% original. Bu mo'miyoni xususiyatlari ko'pchilik o'zi xalqimiz biladi. Bu, aka, judayam organizmni tiklovchi hisoblanadi. Bu suyak singanda, metabolizm buzilganda, kam quvvatlikda, prostatada, jigar har xil dorilar ichiladiyu, jigar buziladida, toksin ko'payib ketadi, jigari zo'r tozalaydi. Ayniqsa bu qonni suyuqlashtirib, aka, qon aylanishini yaxshilaydida, давление, mana bu gipertoniklarga o'ta foydali hisoblanadi. Baraka toping, yoqqan bo'lsa layk bosing, yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Umidjonni oldiga keling, o'zi sizga hammasini ichish tartiblarini o'rgatadi bitta bitta. Do'konimizga keling, Qatortol оптовый bozor, 9 10 do'kon, Master Сухофрукты magazin. Faqat eng yaxshisini insonlar uchun ulashamiz. Xudo xohlasa, albatta.